Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Tilla manzura qalbimni qo'rib, mana sizlarga yangi kelgan sifatli tillalarni ko'rsatmoqchimiz. Xo'p, gurmetlar kelgan bizlarga, har xil grammda ko'rsanglar bo'ladi. Yengil grammini so'raganlar uchun ingichka gramm yengil, o'rtacha deysizlarmi, yirik deysizlarmi, hamma hammasidan kelgan. Eng qizig'i, brasletlari ham bor. Xuddi shunaqa mana brasletlari ham ingichka, yengil grammliklari bor, o'rtacha, yirik, hamma hammasidan bor. Keyin gurmetni noodatiy braslet kelgan bizlarga, gurmetga qiziqadigan mijozlarimiz uchun, qaranglar. Juda ham chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan braslet. Chanel brasletlarimiz bor, albatta цепочка lari bilan birgalikda. Chanelni цепочка lari uzuni deysizmi, kaltasi deysizmi, hamma hammasini olib kelganmiz. Mana shu yerda ko'rayotgan цепочка ngizni hammasini brasletlari bor. Kimga qanaqasi qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol kelsanglar bo'ladi. Bular итальянский sifatli tilla hisoblanadi. Noodatiy ko'rinishdagi цепочка qiziq bo'lganlar uchun mana shunaqa chiroyli modeldagi цепочка mizdan ham olib kelganmiz. Buni ham brasletlari bor. Bular esa haligi ko'rsatgan цепочка larni brasletlari hisoblanadi. Diorni komplektlarini ham topsanglar bo'ladi bizdan. Bu grammi yengili komplekti. Bunisi esa grammi og'irrog'i. Kimga qanaqasi ma'qul keladigan bo'lsa, hammasidan bor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 xil grammda Diorimiz bor. Undan tashqari Chloelarimiz kelgan, noodatiy ko'rinishga ega, итальянский tilla, sifatli, российский, hamma hammasidan bor. Diorni bilaguzuklari ham bor. Braslet emas, bilaguzugi kerak deganlar uchun bilaguzugini ham qilib berishimiz mumkin. Bular esa to'yga yaxshi ketadigan eng so'nggi modeldagi, urfdagi komplektlar hisoblanadi. Итальянский deysizlarmi, российский deysizlarmi, xuddi mana shunaqangi komplektlarimizni albatta har xilidan topsanglar bo'ladi. Buni ham hamma grammidan bizada sotuvda mavjud, ko'rsanglar bo'ladi. Xo'p, Van Cleeflarimiz bular albatta. Van Cleeflardan assortiment juda ham ko'p. Hozirgi kundagi eng so'nggi urfdagi, to'ylarga yaxshi ketayotgan, kelinlarga sevib xarid qilinayotgan komplektlarimizni hammasini olib kelganmiz. Undan tashqari 750 proba bilan birga bir lyuks kopiyadagi 585 proba, tegi 585, usti esa karat brilliant bo'lgan komplektlarimizdan ham olib kelganmiz. Brilliantlari xohlasanglar oqi deysizlarmi, qorasi deysizlarmi, hamma hammasidan bor. Bular esa российский цепочка larimiz hamda brasletlarimiz hisoblanadi. Hammasini hozirgi vaqtda biz chiroyli qilib, narxlarni chegirmada, скидка da qilib beryapmiz. Хорошо. Bu esa teg 585, usti esa 750 probani brilliant qo'yilgan, ya'ni karat brilliant qo'yilgan komplektlarimiz har xilidan bor. Sizga qaysinisi ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bemalol kelib xarid qilsangiz bo'ladi. Undan tashqari итальянский tillalarimizni ham har xil komplektlaridan bor. Bu uzuklarimizdan ham kelgan. Hozirgi kunda urfda trendda yurgan uzuklarimizni ko'rsanglar bo'ladi. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, hamma gramdan albatta bizda sotuvda mavjud. Kimga qanaqasi ma'qul bo'ladigan bo'lsa, kelib arzon narxlardan xohlasangiz muddatli to'lovga, xohlasangiz naqdga xarid qilsangiz bo'ladi. Barchangizni albatta do'konimizda kutib qolamiz. Arzon narxdagi sifatli tillalar sizni kutmoqda.